Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Siyaretten okşuluyla devam ettiremez. Dua ve tazarruh. Ötken ders Badr'de ikkala cemaat, yani Müslümanlar bilen Mekke müşrikleri roberu kegen halatı da tohta gendik. Vaaddala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem as-sufufa, Peygamber aleyhisselam saflarını tekislediler ve şiponlarga qaytdilar ve unga kirdiler. U zot bilan birga Abu Bakr vardı ve Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ibtiholni ko'paytirardilar, yani yalinib yolvorishni ko'paytirardilar Alloh taologa. Nabdahil degani bor budizni o'rtaga qo'yib Alloh taolodan so'rashga aytiladi. Va tazarru va duo qilishni ko'paytirardilar, Allohdan madad so'rardilar. Şunday Allah'tan ki la muaqqiba li hukmihi ve la radda li qada'ihi. Allah'ın hükmünü ortadan keluvchi yok. Yani hiç kim orqasidan kelib o'zgartira olmaydi ve onu qazosini qaytarguvchi yok. Bo'lgan zotdan madad so'radilar. Ve men nasru illa min indillah. Nusrat faqat Allohning huzuridandir. Anfal surasi 10-oyat. Ve aytdilar ki ey Allah, agar mana shu jamoat halok bo'lsa undan keyin yer yuzida ibodat qilmaysan. Ya'ni mana shu jamoat yo'q bo'lsa senga ibodat qiladigan odam qolmaydi deb aytdilar. Ya'ni o'zi aslida bu jamoatdan tashqari Badrdagi 313dan tashqari Madinada ham musulmonlar qolgandi, lekin mana shu jamoat mag'lub bo'lsa mu'min musulmonlar zavolga yuz tutadi, keyin yo'q bo'lib ketadi mag'lub bo'lib deb. Şunda bar budlarını koyup ibtihal kılıp dua kıldılar. Ve ceale yehtifu bi rabbihi azze ve celle. Allah Ta'ala'ya balant avaz bilen dua kıla başladılar. Ey Allah, encizli ma vaaddeni. Minki vaadi kigen nerseyine amelge aşır. Ey Allah, nusretin, nusretin derdiler. Ve iki kollarını osmanga kotarardılar. Hatta o zatın yelkelerden ridaları tüşüp gitti. Ve Abu Bakr r.a. o zatki teselli veri başladı. Rasulullah yetedi edip. O zatki açınardı, rahmi kelerdi. Min kethratil ibtihal. Yani şu yalınıp yorvarışlarını kubli giden. Ya Rasulullah yetedi edip teselli verip durardılar. Hazani khasman ihtasamu fi rabbihim. Mana shu ikkita xasm, ya'ni da'vogar robbilari borasida talashib tortishdilar, ya'ni mu'minlar bilan ularning dushmanlari. So'ngra Rasululloh sallallohu alayhi vasallam odamlarga chiqdilar va ularni jangga tezladilar. Va Utba ibn Robiya va uni akasi Shayba va uni o'g'li Valid chiqdi jangni oldiga, qo'shinni oldiga va ikkala saf o'rtasida teng bo'lib turib olishgach, o'rtasiga turib olishgach muborazani talab qilishdi. Ya'ni Utba ukasi va o'g'li. Muboraza degani birga bir jangga chiqish. 3 kishi chiqibdi kofirlardan. Va ularga 3 kishi chiqdi musulmonlardan ham, ansorlardan. Va ular aytishdi: "Sizlar kimsizlar?" ya'ni makkaliklar so'radi. Ular: "Biz ansordan bo'lgan bir jamoatmiz" deb javob berishdi. Akfaun kirom. Oli janob, bizga teng bo'lgan odamsizlar. Lekin bizga o'zimizni amakimizni o'g'illaridan chiqaringlar. Ya'ni Makkaliklardan chiqaringlar. Muhojirlardan chiqsin bizga qarshi deyshti. Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Ey Ubayda ibn al-Haris, ibn Abdul Muttalib ibn Manaf tur." Ya'ni payg'ambarimizni amakilari Harisning o'g'li. "Va ey Hamza tur." Va ey Ali turdib Makka'dan kelgan muhojirlardan bo'lgan musulmonlarni chiqardilar. Haliga Utba va uni ukasi va o'g'liga qarshi. Ular: "Ha, ana endi bizga teng bo'ldi" deb akfa un kirom, oli janob va tengdosh bizga deb ta'onishdi. Va baroza Ubaydatu va kana asannal qawmi Utbata. Qavmning eng yoshi kattasi bo'lgan Ubayda, payg'ambarimizning amakilarini o'g'li, Utbaga qarshi jangga chiqdi birga bir. Va Hamza Shaybaga qarshi, Utbani ukasi. Va Ali roziyallohu anhu Utbani o'g'li Validga qarshi jangga chiqdi. Hamza va Aliga kelsak, ular o'zlarini xasmlariga, ya'ni dushmanlarini o'ldirishni cho'zib o'tirishmadi. Lam yumhila an qatalahuma. Cho'zib o'tirishmadi. Vaqtalafa Ubaydatu va Utbatu baynahuma darbatayn. Ubayda bilan Utbani o'rtasida bo'lsa ikkita zarba yaqqa-yaqqa ixtilof qildi. Ya'ni bir u urardi, bu urardi. Ikkalasi ham o'zini sohibini yiqizib qo'ydi, yotqizib qo'ydi yerga.
وكر حمزة وعلي بأسيافهما على عتبتا. شندا حمزة بلان علي قلش لربلان عتبجة قيت التين تاشلانشتا فأجهز عليه وأنا شنو بيتربوشتا أجهز هذه أنا يتكن يرادار أدم آخر جسم أولدر قوشك شلتلت واحتمل عبيدة وهو جريح وعبيدة جراحة لنجان خالد كترشت علي بن حمزة وشهد بول بفات التوكش التحام الفريقين ونشوب الحرب إكي قروحنا جنگ كرش وعرشنا عرلش بيتش عرشنا ألنجلنب كيتش va insonlar tazahama tiqilinch bo'lib ketdi, izdihom bo'lib ketdi va ba'zilari ba'zilariga yaqinlashdi, ya'ni ikkala tomon aralashib jangga kirishib ketishdi va mushriklar yaqinlashdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Kengligi osmonlar va yerdek bo'lgan jannatga turinglar" deb aytdilar. Eng avvalgi qatil, ya'ni o'ldirilgan kishi Umayr ibn al-Humam al-Ansori o'rnidan turdi va aytdi: "Ey Allohning rasuli, kengligi osmonlar va yercha bo'lgan jannat?" dedi. U zot "Ha" dedilar. "Bah, bah ya Rasululloh. Voy, voy, voy ya Rasululloh" dedi. "Ma yahmiluka ala qawlika bah, bah. Bah, bah deyishingiz sari nima sababchi bo'ldi? Ya'ni nega unaqa do'stsan?" desalar, "La vallohi ya Rasululloh, illa raja'an akuna min ahliha." Yo, Allohning rasuli illa uni ahlidan bo'lishlikka umid qilganim uchun aytdim buni. Voy, voy, voy deb jannat ahlidan bo'lgin bo'lib kelib ketdi dedi. "Fa innaka min ahliha" dedilar. "Albatta sen uni ahlidansan" dedilar. Shunda u xaltasidan xurmolarni olib, ulardan yeya boshladi, so'ngra aytdi: "Lain hayitu hatta akula min tamarati hadhihi innaha lahayatun tawila." Agar mana shu xurmolarimni yeguncha muddat yashaydigan bo'lsam, albatta bu juda ham uzoq hayot bo'lib ketadi men uchun. Dedi-da, farama biha makana ma'hu min at-tamr. O'zidagi xurmolarni otvardi, so'ngra jangga kirishib ketdi, so'ngra o'ldirildi. Mana shu jangdagi eng birinchi o'lgan kishi bo'ldi. Tepada Ubayda ibn al-Haris shahid bo'ldi deyilganda, demak bu kishidan keyin o'lganda, ya'ni jarohat bilan qanchadir muddat yashaganlar u kishi. وَالنَّاسُ عَلَى مَصَافِهِمْ صَابِرُونَ ذَاكِرُونَ اللّٰهَ كَثِيرًا İnsanlar bosa uzlarını saflarda Allah'ın zikir kub, zikir kılıp sabır kıyken halde turşardı. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e kattık cani kıldılar. Düşmenge en yakınıydılar Resulullah. Yani orkada bir kini yürüme geldi. وَكَانَ مِنْ أَشَدِّ النَّاسِ يَوْمَ اِذِينَ بَأْسًا Ana şu günü küç cihatıdan en kattığı Resulullah bu geldiler. Va farishtalar rahmat va nusrat bilan ana shu kuni nozil bo'lishdi va mushriklarga qarshi jang qilishdi. Tug'ishgan aka-ukalarni Allohning dushmani va Rasulining dushmanini o'ldirishda musobaqalashishi. Yigitlar shahodatga, ya'ni shahid bo'lishlikka va baxt va saodatga erishishlikka musobaqalashdi. Va kanat musabaqatan bayna akhilla aw asdiqa'a va ikhwatin ashiqa'a. Bu musobaqa aka-uka birodarlar va do'stlar va tug'ishgan aka-ukalar o'rtasida edi. Abdurrahman ibn Auf aytadi: "Albatta men safda turgandim Badr kuni. Id iltafattu yonga qarasam, iltafata degani kallasini o'zini burib qarash. Shunday qarasam, o'ng tomonimda va chap tomonimda ikkita yosh yigit turardi. فكأني لم آمن بمكانهما خود كيما ularni turgan joyiga ishonmasdim, ya'ni bu qadar yosh bolalar jangga chiqqaniga ishongim kelmasdi. Iz qolali shunda ulardan biri menga maxfiy ravishda sirli tarzda, ya'ni sherigidan berkitib turib aytdi: "Ey amaki, menga Abu Jahlni ko'rsating" dedi. "Ey jiyan, uni nima qilasan?" dedim. U aytdi: "Allohga ahd berganman. Agar uni ko'rsam, yo uni o'ldiraman yoki uni ostida o'zim o'laman" deb. Va menga shunda boshqasi ham sherigidan sirli qilib menga aytdi. Qala fama sarrani anni bayna rajulayni makanahuma. Shunda naqadar xursand bo'lib ketdim men ikki kishini o'rtasida turganligimdan, ularni makonatidan, ya'ni martabasidan xursand bo'lib ketdim va u ikkisiga uni ko'rsatdim. Fashadda alayhi mithla saqrayni. Shunda u ikkisi xuddi kalxatga o'xshab, ya'ni qushga o'xshab unga tashlanishdi, hatto uni urushdi borib.
وَلَمَّا قُتِلَ أَبُوْ جَهْلٍ قَالَ رَسُولُ اللّٰهِ صَلَى اللّٰهِ سَلَّمْ Abu Cahil öldürülgeç Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ettiler. Bu Abu Cahil mana şu ümmetinin firavunidir dediler. Açık aydın fetih. Velemma asfaratil harbu an intisaril muslimin ve hazimatil müşrikin. Cang Müslümanların galibiyetini ko'rsatib qo'ygach, yani asfara degani o'zi yorishmoq. Müslümanların galibiyetini ve müşriklerinin mağlubiyetini kursat koygeç Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ettiler. Allahu Ekber, elhamdülillahi lezî sadaqa vahdeh ve nasara abdeh ve hazamel ahzabe vahdeh. Allah uluğdır. Vahdesini rast kıyan, bendesine yardım bergen ve ahzablarını, güruhlarını yalğız özü mağlub kılgen Allah'a hamd bolsun dediler. Ve Allah Teala rast etkendi ki mana bu ayette. وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللّٰهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ اَذِلَّهُ Sizler har bulup durgen haletinizde Allah Teala Bedir'de sizlerge nusrat verdi. Allah'a takva kılıyorlar. Şayet ki şükür kılsengiz. Yani Bedir'de Müslümanlar kancaydı? O 313'deydi. Subhanallah. Minden aşık bugün koşunge galip gelişti. وَأَمَرَ بِالْقَتْلَ اَنْ يُطْرَحُوا فِي الْقَلِيبِ Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o'liklarni chuqurga tashavorishlikka buyurdilar ve ular tashavorildi ve ularning ustida turib aytdilar: "Ey chuqur ahli, hal vajadtum ma va'adakum robbukum haqqo? Robbingiz sizga va'da qilgan narsani haq ekanligini topdinglarmi?" "Albatta men Robbim menga va'da qilgan narsa haq ekanligini topdim" deb aytdilar. Ve kafirlerinin sariyasidan yani koşanıdan Bedir günü 70 kişi öldürüldü. Ve 70 tası asır alındı. Ve Kureyş Müslümanlardan 6 kişi öldürüldü. Ansarlardan 8 kişi öldürülübdü. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabaları ortası da asırlarını ajratıp durup, yani tasımlap durup, onlarga yaxşılıqlilerdi vasiyet kıldılar. İstavsu bihim hayra. Mana bu yerda ham payg'ambar alayhisalomni go'zal xulqlari, odoblari ko'rinmoqda. Hattoki qullarga ham yaxshi muomalada bo'lishni buyurgan payg'ambar alayhisalom. Va Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Madinaga qo'llab-quvvatlangan holda va zafar quchgan holda yuzlandilar. Va har bir dushman Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan qo'rqa boshladi atroflaridagi. Madina va uning atrofidagi dushmanlar qo'rqishni boshlashdi, qo'rqib qolishdi. Va aslama basharun kasir va Madina ahlidan ko'pchilik insonlar islomga kirdi. Va vaqa'atin niyahatu fi buyutil mushrikin bi Makka. Makkadagi mushriklarning uylarida yig'lov voqei bo'ldi, ya'ni aza tutishni boshlashdi u yodigilar. Va o'liklarga yig'lash u yerda ko'paydi. Va daholar ro'bu fi qulubil a'da dushmanlarning qalblariga qo'rquv tushdi musulmonlardan. Endi hayqadigan bo'lishdi. O'ylab ish qiladigan bo'lishdi. Va Rasululloh sallallohu alayhi vasallam asirlarni afv qildilar, kechirdilar va ulardan fidyani qabul qildilar. Ya'ni asir ahlidan kelib turib, qanchadir fidya berib bersa, shu asirlarni qo'yib yubordilar. Va kana man la shay'a lahu, endi agar kimdir hech kimi bo'lmasa, hech qanaqa moli bo'lmasa-chi, manna alayhi rasulofa atlaqa. Unga yaxshilik qilib shundoq qo'yib yubordilar. Va ba'athat Quraysh fi fidail asara. Quraysh o'sha o'zini asirlarini ozod qilish uchun jo'natishdi odamlar, pul, mol dunyolarini jo'natishdi. Fa atlaqa sarahahu va ularni ozod qilib yubordilar Rasululloh. Demak, puli borlarni pulini olib, puli yo'qlarni shunday ozod qilibdilar sallallohu alayhi vasallam. Va asirlar ichida ularni shu fidyasi bo'lmagan odamlar bor edi, puli yo'q. Va Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ularni fidyasi ansorlarni farzandlariga yozishlikni o'rgatishni fidya qilib berdilar. Shularga yozishni o'rgatsang, mana shu senga fidya bo'ladi, ozodsan dedilar. Fa yu'allimu kullu wahid 10 min al-muslimin al-kitaba. Har bir asir musulmonlardan 10 odamga yozishlikni o'rgatsa tamam u ozod bo'lardi. Subhanalloh, mana bu tadbirning go'zalligini qarang. Asirlarni ozod qilishi shunda pulsiz ozod qilyaptilar. Undan tashqari mu'min musulmonlarga ta'lim olib qolish imkoniyatini ham paydo qilyaptilar. Subhanalloh. Mana shu tadbir Rasulullohni ummatni ta'limiga qanchalar e'tibor qaratganliklariga dalil bo'ladi. Va kana Zayd ibn Sabit mimman ta'allama hadha at-tariq. Zayd ibn Sabit mana shu yo'l bilan
ilm olganlardan edi, ta'lim olganlardan edi. Zayd ibn Sobitni bilamizmi? Qur'oni Karimni jamlashda ishtirok etgan. Qur'oni Karimni jamlashda bosh bo'lgan odamlardan bittasi. O'zlari Qur'onni yozib chiqqanlar, ya'ni odamlarni qo'lidan to'plab. Subhanalloh. Wa kana banu Qaynuqa'a awwala yahud naqadu ma baynahum wa bayna Rasulillahi sallallohu alayhi va sallam va harabuhum. Banu Qaynuqa' Rasulullah bilan o'rtalaridagi ahdni buzgan va ularga qarshi jang qilgan, kurashgan eng avval yahudiylardan edi va musulmonlarga azor bergan eng avval yahudiylardan edi va ularni payg'ambar alayhisalom 15 kun qamal qildilar. Hatto ular payg'ambar alayhisalomning hukmlariga tushdi, siz nima desiz shuni qilamiz deyshti va shafa'a fihim halifuhum Abdullah ibn Ubay rasul munafiqin. Va ular borasida ularning ittifoqdoshi Abdullah ibn Ubay o'rtaga tushdi. Munofiqlarni boshi bo'lgan odam bu. Ya'ni Rasululloh ularni kechiring deb o'rtaga tushdi va Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ularni qo'yib yubordilar. Ular 700 ta jangchi edi. Hammasini ozod qildilar. Va kanu sog'atan va tujjar. Ular bo'yoqchi, tijoratchi odamlar edi. Ab Uhud g'azotini inshaalloh keyingi darsda davom ettiramiz. Subhanakallohu va bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astag'firuka va atubu ilayk. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.